Sening xotini boshliq, duesting. Oxirgi iltimosim shu bacha, yo'q. Umuman iltimos qilaman senga. Chekaman, jonajon, iltimos. Per. Bir marta. Yo'q. 1 million beraman. To'g'risi, qo'rqaman. Qo'rqma, u ham odam, 2 million beraman. Yo'q. 3 million beraman, jo'rajon, nima desang qilaman. Chekda chekaman, jo'rajon. Qancha berasan? 3 million. 3 million. Jo'rachiligimiz uchun xayr. Salom alaykum, yanga. Nusrat jo'ram, sizga gap bo'lgan. Yanga, bugun tug'ilgan kunim edi, o'shanga xoliq. Xoliq. Jo'ramni bugun tug'ilgan kuni, o'shanga qo'l bilan boraman. Jo'ram tug'ilgan kuni, o'shanga qo'l bilan borib ketaman. Onanglar! Uylarga bormaysizmi? Sog'ingandirlar. Tug'ilgan kunga borsin. Uyingga tualetga kirib chiqay. Nima uchun? Xotining baqirgan payt ichib qo'ydim. Aytaman o'zim. Yo'q, qo'y. Bugun носки ni ichiga tiqib qo'yaman, oqmasa bo'ladi. Hozir ketaylik shu yerdan. La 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 la.